hurmatli talabalar ishchi kasbini egallash fanidan bugun qisqacha seleksiya jarayonining sxemasi mavzusini o'tamiz hozir eshitayotgan bo'lsanglar tezda o'chirib qo'yishga shoshmanglar chunki mavzuyimiz qisqa lo'nda va chiroyli qilib sizlarga yetkazib berishga harakat qilganmiz seleksiya jarayonida o'zbekistonda atrofimizdagi davlatlarda va dunyoning juda ko'p mamlakatlarida aksariyat seleksion muassasalarida qo'llaniladigan an'anaviy sxemadan foydalaniladi seleksiya jarayoni quyidagi seleksion ekinlardan ya'ni pitomnik va nafsnashlardan iborat bo'ladi bularni birinchisi birinchi va ikkinchi yil kolleksion pitomnigi ikkinchi ko'chatzor turi duragaylar pitomnigi uchinchi shakli tanlash pitoмнigi to'rtinchi shakli birinchi yil seleksion питомниi birinchi yildan olingan namunalarda ikkinchi yil seleksion pitomnigida davom ettiriladi ko'chatzorlarning oltinchi ko'rinishi kontrol kontrolto deyiladi ya'ni nazorat pitomniгi ham deb aytiladi yettinchi shakli dastlabki nav sinash ko'chatzor hisoblanadi bug'doyda sakkizinchi ko'chatzor soni deb konkurs sinash ya'ni konkurs nav sinash deb aytiladi to'qqizinchi dalalarda ushlatishimiz mumkin bo'lgan pitomniklar maxsus nav sinashlar ya'ni ishlab chiqarish nav sinashi har xil hududlarda nav sinash nav agrotexnikasini o'rganish yoki dinamik nav sinashlar hisoblanadi bular hammasi demak maxsus nav sinashlarga ya'ni to'qqizinchi nav sinash shakliga kiradi o'ninchi pitomnik istiqbolli navlarni o'rganish va urug'ini ko'paytirish питом ya'niki katta maydonlarga ekishga yaroqli va istiqbolli deb hisoblangan urug'larni ko'paytiradigan urug'ini ko'paytiradigan ko'paytirish ko'chatzori hisoblanadi bugungi darsimiz tugadi e'tiboringlar uchun rahmat